Surxondaryo. Siz u biz o'ylaganimizdan-da sirliroq. Sangardakka mana yetib keldik. Yetadi shu bilan bu yoqqa chiqmasam ham bo'ladi. Haqiqiy mo'jiza, hech qanaqa sun'iylik yo'q. Mo'jizalarga bisyor hudud. Narxlar bilan endi tanishamiz. Ketdik. Denovdan to'g'ri borish qimmatga tushar ekan. 5000 qo'shib qo'yasizlar yana. O'zbekistonning eng janubiy qismi. Tog'larni o'ziga qalqon etgan manzil. Har bir o'zbekistonlik kelishi shart bo'lgan maskan. Hammaga salom. Hozir men O'zbekistonning eng baland nuqtalaridan birida turibman. Bilasizmi, O'zbekistonimizda shu qadar chiroyli tabiat manzaralari borki, ularni hammasini ham hali biz kashf etmaganmiz. Kashf etilganlarni hatto borib to'liq ko'rmaganmiz. O'zbek turist deb nomlangan yangi loyihamiz orqali biz O'zbekistonni boshqatdan kashf qilishga ahd qildik. Hozir yoz oyida turibmiz, lekin toza havo, bulutli osmon, salqin havo, bularning hammasi O'zbekistonning eng janubiy hududi hisoblangan Surxondaryoda joylashgan va biz birinchi dasturimizni aynan Surxondaryoda suratga olishga qaror qildik. Demak, kutib oling, O'zbek turistdan birinchi video Sangardak haqida. Biz Toshkentdan Surxondaryoga poyezdda emas, avtobusda borishga qaror qildik. Xudo xohlasa, hozir Denovga qarab yo'lga chiqdik. Chipta narxlarini aytib o'taman. Toshkentdan Denovgacha bir kishi uchun chipta narxi 150 ming so'mni tashkil qilar ekan. Hop, Toshkentdan Denovga nihoyat biz yetib keldik. Siz bir necha soniyalar ichida bu kadrlarni ko'rdingiz. Biz esa 14 soat deganda yetib keldik. Yo'l juda uzoq bo'lib ketdi. Mayli, nima bo'lganda ham kayfiyatni buzmaymiz, chunki manzilimizga ozgina qoldi. Xudo xohlasa Denovdan endi Sangardakgacha mana shu yerdagi taksilar bilan yetib boramiz. To'g'ri taksi bo'lmaydi-a bu yerda. Umuman boshqa paytdan. Qimmat berdi. Necha puldan o'sha qimmati necha puldan? Oborib kelishmi, obordilar 100 hektar. Borish faqat. Bir kishigami? Bir mashinga. Bir mashin. 150 ming. Ha, bir mashin. 25 ming, 50 ming, 50 ming borasizlar. Tushundingmi? Hozir siz qayergacha borasiz? O'sha anoni Sangardak pavoratigacha. Tushunishim bo'yicha hozir Denovdan to'g'ri borish qimmatga tushar ekan. Hozir biz ikkita mashinaga minishga majbur bo'lamiz, arzonroq va tezroq yetib borish uchun. Ketdik. Ketdik. Bo'ladi. Denov shahridan Sangardakgacha to'g'ridan-to'g'ri mashina topa olmadik. Borlari ham qimmat deyishgani uchun yo'l-yo'lakay mashina almashtirishga qaror qildik. Hozir men Denov shahridan keladigan yo'l bu yog'i Sariosiyo uzunga ketar ekan, bu yog'i Sangardakka ketar ekan. Hozir biz boshqa mashinaga chiqamiz, Sangardakka bizni olib borib qo'yishadi. Sangardak. Qaysi biri? Birinchi tushib ketadimi? Nech puldan? Nech puldan? 25 mingdan? 20 ming deyishdi. 25 ming ketadi. Oxirgi mini 20 ming. Ha? Oxirgi mini 20 ming berasiz. Boshqa mashinalar qanchadan? Hammasi shu. Damas, Nexia farqi yo'qmi? Farqi yo'q, hammasi bir xil. Hozir Sharsharaga borasizmi? Ha.
Nihoyat 1 soatdan ko'proq vaqt ichida Denovdan Sangardakka mana yetib keldik. To'g'risi tog'lar orasiga kirganda taassurotlar boshqacha bo'ldi. Sharsharani o'zini ko'rib esa umuman taassurotlar boshqacha bo'ldi. Odam juda ko'p deya olmayman, lekin kam emas. Birgalikda endi ichkariga kiramiz. Demak, biz yurishlarimizni boshladik, ketdik ichkariga. Kirishim bemalol bo'ldi. Bu yerga kirish har tugul tekin ekan. Boshqa joylarda pullik bo'lardi odatda. Chiqish bu yoqda. Yo, olmoqchiligimda olingiz. Baklashkalar qo'yib qo'yishdi. Suv olib ketishga bo'lsa kerak, menimcha. Baklashkani so'rab ko'ramiz. Bu aka baklashkalar. Suv olib ketadi. Men sharsharan suvini. Qanchada? 6 ming 10 ming. İçse bo'ladimi, toza? Demak, suv olib ketish uchun mana baklashkalar sotuvi ham bor ekan. Asosiy chiqish tomoni shu yer bo'lsa kerak. Har holda ko'pchilik shu yerdan chiqib tushyapti, lekin narigi tarafdan men zina ko'rdim. U yoqda ham chiqish bo'lsa kerak. Pastda sharsharan suvini ushlab ko'rsa bo'lardi, ushlamabmiz, e'tibor bermayapmiz. Salqinlik boshlanyapti, havo sovishni boshladi. Bilintiryapti tog' bag'ridaligi, sharshara borligi. Xullas tepaga chiqib keldik. Mana o'sha sharshara bu yog'ini kadrlarda tomosha qilsanglar yaxshiroq chiqsa kerak. Kelgan payti oyoq kiyimga ahamiyat berish kerak ekan. Bu yoqlar hamma yoq suv. Oyoq kiyimlar suv bo'lib ketish ehtimoli yuqori ekan. Shuning uchun shipaklarda kelishni tavsiya qilaman. Odamlar chiqishi mumkin bo'lgan eng baland joyga yetib keldik. Lekin ko'ryapsiz, tepaga ham chiqib ketishyapti. Hozir biz ham harakat ko'ramiz, ya'ni men harakat ko'raman, qancha tepaga chiqaman. Hozircha shu yergacha chiqdim, lekin ko'ryapsiz, odamlar tepagacha chiqishyapti. Menimcha
Yetadi shu balandlik, u yog'iga chiqmasam ham bo'ladi. Suv chab ketgan ekanman, Haqiqiy mo'jiza, hech qanaqa sun'iylik yo'q. Hamma suvlar tabiiy g'or ichidan oqib tushyapti. Shunchaki bu go'zallikni telefonimiz, kameralarimiz qanchalik yetkazib beryapti, buni bilmadik-ku, lekin kelib ko'rish kerak. Albatta, oila bilan, do'stlar bilan kelishni biz tavsiya qilib qolamiz. Chiqish ozgina qiyin, mana bu yerlardan toyinchoq toshlardan o'tishga to'g'ri keldi. Chiqishdan ko'ra tushish qiyinroq ekan. Shuning uchun ham hamma u joygacha chiqayotgani yo'q. Men ham eng tepasigacha chiqmadim. Yetadi o'sha yergacha. His qiladigan narsalarni o'sha yerda o'zim ham his qilib bo'ldim. Toshkentdan Surxondaryoga kelib faqat sharsharani ko'rib ortga qaytib ketish yaramaydi. Sayohatga qandaydir jo'shqinlik qo'shish kerak va shunda men tog'ning eng balandiga chiqaman hamda bor go'zallikni boricha tomosha qilaman dedim. Ammo tepalikka chiqishning o'zi bo'lmaydi. Eng zo'r kadrlarni olish uchun ham bizning jamoa buni amallashi shart edi. Biroz yo'l bo'ylab qishloq tomon harakatlandik. Bu qishloq shunchalar chiroyli ediki, quloqingiz bilan emas, ko'zlaringiz bilan buni guvohi bo'lishingiz kerak. Nihoyat tog' tomon yetaklovchi yo'lni topdik. Haqiqiy qiyinchilik esa endi boshlandi. Oyoqlar bo'ysunmayman deb turar, holsizlik, suvsizlik bir tarafdan bezovta qilardi. Shunda ham harakatda to'xtamadik. To'g'risini aytsam, aynan qancha yurishni bilmasdik. Tavakkal, tepalik tomon yuraverdik va 1 soat deganda biz o'sha tog'ni zabt etdik. Bu o'zimizning tog'lar. Unutmang, o'zbek turist bilan siz O'zbekistonni boshqatdan kashf etasiz.